Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. E'tiboringizga qon bosimi oshganda oddiygina meva bilan davolanish yo'lini taqdim etamiz. Demak, bu meva juda ham foydali, shirali hisoblanadi. Tarkibida mis, temir, magniy, kalsiy, kaliy, shuningdek A va vitaminlari organizmga juda ham kerakli ozuqa hisoblanadi. Tarkibida olmaga qaraganda ko'proq temir moddasini saqlaganligi tufayli bu meva kamqonlikda ko'proq tavsiya etiladi. Demak, bu anjir mevasidir. Har kuni anjir iste'mol qilish organizmning kalsiyga bo'lgan ehtiyojini qondiradi. Anjir tarkibidagi kaliy unsuri arterial qon bosimi bir me'yorda bo'lishga xizmat qiladi va yuqori qon bosimida yaxshi foyda beradi. Hozirgi vaqtda ishlov berilgan zamonaviy oziq-ovqat mahsulotlari tarkibiga shu qadar ko'p natriy moddasi qo'shilganki, uning kaliy bilan o'zaro nomutanosibligi gipertoniyaga sabab bo'lmoqda. Eng yomoni davolanishdagi qiyinchiliklardir. Chunki tarkibida natriy saqlovchi oziq-ovqat mahsulotlari, sosiska, kolbasa, yarim tayyor chuchvara va kotletlar muntazam iste'mol qilish qon bosimini oshishiga olib keladi. Shu sababli gipertoniyaga duchor bo'lgan bemorlar anjir yordamida qon bosimini mo'tadil ushlab turishlari mumkin. Hozircha shular, kanalimizni kuzating, Hayron.uz kanali faqat siz uchun.